Hamiga salom do'stlar. Sizlar bilan yana innovatsion o'quv markazi Data. Bugun biz robototexnika o'quvchilari ishlatadigan konstruktorlar haqida gaplashamiz. Qani ketdik. O'z yosh vaqtimda eng aqlli odamlar AutoCAD'da bo'lar edim, kichkina vaqtimda. Shuning uchun bugun AutoCAD'ni ichib qo'yamiz. Mana birinchi konstruktorimiz bizda Lego. Lego kompaniyasi ishlab chiqargan Lego lab. Xo'p. Bunda bolalar nima qilishadi? Bu yerda konstruktorning har xil detallari mavjud, juda ham ko'p. Ulardan har xil o'yinchoqlar, konstruktorlarni yasash mumkin bo'ladi. Xo'p, sizga bitta savol. Mana shu konstruktorning ichidagi detallar bilan necha xil robotlarni yasash mumkin? Sizga 3 soniya vaqt beramiz. Tezroq o'ylab javobingizni aytsangiz. Javobni topdingizmi? Agar javobni topolmagan bo'lsangiz, bu konstruktor orqali 70 dan ortiq robotlarni yasash mumkin. Aynan bizning bolajonlarimiz bularni yig'ib, yana boshqatdan buzib, yig'ib, yana boshqatdan buzib 70 ga yaqin robotlarni yasay olishadi. Men bu borada juda ham tajribali emasman, shuning uchun bilganlarimni boricha tushuntirib berish harakat qilaman. Xo'p, menga o'rgatishdi. Bu butun bir konstruktorning miyasi, ya'ni kodlar aynan mana shu miyaga yozilar ekan. Sochlari jingalik bitta bolani rasmi chiqar ekan. Qani ketdik, bo'lmasa buni detallarini birma-bir olib ko'rib, nimalar yasash mumkinligini siz bilan birga tasavvur qilib ko'ramiz, taxmin qilib ko'ramiz. Rezino etib, menimcha yuradigan birorta mashina yasash mumkin. Ketdik. Mashinaning baloni, demak, mashina yasash mumkin. Va otadigan topi bor. Bir marta ko'rgandim bolalar bitta hayvonni yasab, undan otishayotganini. Avvalgi bo'lgan intervyumizda bolalar elektronik gitara ham yasab ko'rsatishgan edi. Lekin hozir bu turishini ko'rib, men uncha ishonmayapman, lekin bolalarning qo'lidan albatta keladi. Bu borliq robototexnikani o'rganishning birinchi bosqichi. Keyingi bosqichda bolalar bundan ham murakkabroq narsalarni o'rganishlari, bundan ham murakkabroq kodlarni yozishlarini o'rganishlari mumkin bo'ladi. Bularni bir chetiga olib turamiz. Va yangi konstruktorlarimizni ko'ramiz. Qani mana bizning yangi konstruktorlarimiz, bular Arduino konstruktorlari hisoblanadi. Bunda bolalar yana ham qiyinroq, yana ham murakkabroq bo'lgan detallar bilan ishlashni o'rganishadi. Bu albatta robot yasash emas, lekin undan ham foydaliroq va qiziqarliroq bo'ladi. Bu yerda detallarni rasmlari va ularga sharhlar berilgan. Ustoz albatta ularni qanday qilib ishlatish kerakligini tushuntirib beradi. Men buni bir qarashda nimaligini aytish mumkin bo'lgan narsalarni aytish harakat qilaman. Tushuntirish uchun albatta disk, chiplarning qanday xususiyatga egaligini ko'rsatuvchi yo'llanma va bizga tashakkurnoma. Hamma biladigan pult xuddi televizor pultiga, konditsionerlarning pultiga o'xshaydi, oddiygina pult. Shu orqali qurilgan, ishlab chiqilgan narsani pult orqali boshqarish mumkin bo'ladi. Pult bo'lgandan keyin albatta kalit ham bo'ladi. Bu yerda kluch ham berilgan, ya'ni o'sha konstruktorni ishga tushirish uchun kluch. Zaryadka, zaryadkasiz bo'lmaydi. Har doimgidek hamma uskunada zaryadka bor. Yana bitta kichkina detallardan bittasi bu harakatga keltiruvchi datchik, ya'ni mashina harakatga kelgan paytida bu yonib o'chib sizga signal berishni boshlaydi. Yana bitta xuddi shunday datchiklardan bittasi. Ha, eng qiziqarli narsalardan bittasi. Keling, buni maxsus saytga kirib, nimaligini bilib olsak. Biz siz bilan birga saytga kiramiz. New products, yangi mahsulotlar saytini ko'rib chiqamiz va products ga kirib, aynan bizning Arduino kit konstruktor to'plamimizni topamiz. Mana biz qidirgan modul datchik. Определение уровня дождевой воды, ya'ni yomg'irdan tushayotgan umuman suvni sezadigan datchik. Agar biron bir toshqin bo'lsa, to'fon bo'lsa, bu datchik uni aniqlab berishi mumkin. Agar kengroq miqyosda o'ylab ko'radigan bo'lsak, buni ob-havoda yoki bo'lmasa biron bir tabiat hodisalarini oldini olishda ishlatish mumkin bo'ladi. Professional darajada yetgandan keyin albatta. Qani ketdik, biz davom etaveramiz. Xo'p, menga eng qiziqarli bo'layotgan narsadan bittasi mana bu kalkulyatorga yoki tarozining belgisiga o'xshagan narsa. Knopkalari bosiladi, lekin nimaligini hali bilmayman. Mana bu narsa menga ko'proq qiziq bo'lyapti, chunki datchikka kelgan paytimizda diskka chiqish uchun mana shunday narsa berishgan edi. Brilokka o'xshayapti. Hozir ochib ko'rmoqchiman. Juda ham qattiq yopilgan, ochishni iloji yo'q. Keyingisi.
Odatda bunaqa karobkalarga hafta kunlari belgilanib, keyin dori solinar edi, adashmasam. Lekin bunda hozir mana bunaqa instrumentlar turibdi. Bir marta bolalarni ko'rganda mana shu svetni yoqishga harakat qilishayotgandi. Asosan svet yoqish uchun kerakli elementlar menimcha. Ammo lekin men professional emasman bu sohada, faqatgina o'z fikrlarim bilan bo'lishyapman. Shuning uchun qattiq tanqid qilish yo'q. Menimcha bu konstruktorni boshqarish uchun eng kerakli narsa, chunki bu yerda ham controller deb yozilgan ekan, ya'ni kontrolga olib hamma narsani turadi. Mana bu narsalar har xil rezistorlar, 220 voltlik va boshqa voltlik. Bularning ranglari o'zgargani sari ularning kuchi ham o'zgarar ekan. Mana bu yerda to'liq ko'rsatilgan. Ha, aytgancha 3 ta lentali parrakchalar, keyingisi hammaga yoqadigan joystiklar. Taqib ishlatib ko'ramiz. Ishlayapti haqiqatan ham. Joystik kim uyda joystikda o'yin o'ynaydi. Xo'p, va yana oxirgi elementlardan bittasi bu monitor. Bolalar ko'z yozgan paytda bunga data deb ham yozib o'tirishgan edi. Xo'p, mana bizning respublikamiz ham tugadi. Agar sizga qiziqarli bo'lgan bo'lsa, marhamat. Agar xatolarimiz bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Mana endi achkini ham qaytarib taqishimiz mumkin. Xo'p. Shunday ekan, o'qing, o'rganing, data bilan qoling.